Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlarni yangi videoroligimda ko'rib turganim bag'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan nasib bo'lsa Xudo xohlasa inshaalloh ish jarayonimni ko'rsatib boraman. Anchadan beri ish jarayonim to'g'risida videorolik qilmayotgandim. Do'stlar, bugun nasib bo'lsa ishimiz boshlaymiz. Bugun juma, Xudo xohlasa Sankt-Peterburgda soat bizda hozir 12 bo'ldi do'stlar. Hozir ko'rsataman sizlarga, mana ko'rinayotgan bo'lsa 12 15 noyabr do'stlar. Men hozir Moskovskiy rayondaman, Kupchinada, Donetskdaman. Ishimiz shu yerdan boshlaymiz, Xudo xohlasa. Ko'ramiz, bugun kechgacha ishlaymiz, 12 birlargacha nasib bo'lsa Xudo xohlasa. Bugun juma, ko'pchiligingizlar bilasizlar, juma kuni juma shanba yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik taksistlar juma shanbini kutib yashaydi. Rossiyada ishlayotganlar hamma vaqtnoyga chiqadi. Ko'pchiligingizlar bilasizlar. Ish yaxshi bo'ladi. Kech paytgacha ham Xudo xohlasa ko'ramiz. 12 soatda qancha bo'ladi? Nech mushlasi bo'ladi? Menda balansni ko'rib turayotganingizda 0 hozir do'stlar. Shotimda ham 0. Ko'ramiz. Nasib bo'lsa, hozir dam olib qo'yganman do'stlar, Moskovskiy rayonda, shu Donetskdan dam olib qo'yganman. Kimda kim Peterda taksisi biladi. To'g'risi do'stlar, bu rayonda yurish menga juda ham yoqmaydi. Endi nima desam, qanday bo'ladi? No, bu taraflar Moskovskiy rayonda ko'pincha gaylar ko'p, shunga o'xshash redlar qanaqadir nekomfortnida. O'shaning uchun men bu rayonda ko'p ishlashni yoqtirmayman. Hozir dam olib qo'ydim, shu Vebrovskiy Kalinskiy rayonga qo'ydim. Hozir endi ko'ramiz, qani menga dam olib beradimi yo'qmi. Xo'p, shu dam olga qarab ketishimiz kerak. Bu rayonda o'rmalash hojati ham yo'q. Gay ko'p do'stlar. Akalar qani, kimda kim Peterda taksi qilsa, akalarimiz ko'p meni kuzatib borayotgan. Assalomu alaykum deyman Peterskiy taksistlarga, hammaga. Yana bir bor sizlarga akalar, qaysi rayon yoqadi, qaysi rayonda ishlash komfortni o'zingizlarga, masalan shuni xohlasangiz kommentariyaga yozinglar do'stlar. Ko'ramiz qani bizga zakaz beradimi yo'qmi tamoyiga. Bittaga tamoyiga zakaz bersa, hozir ko'ramiz necha kilometr normalni bo'lish kerak, lekin Donetskiy prospektda ko'ramiz Xudo xohlasa. Qani 38 km через kat bilan hisoblayapti. Ну, agar endi kat точно домойга бермаса ҳам кўрамиз, қанқага беради, дўстлар. Видеоролигим ёқаётган бўлса, дўстлар, лайк босинг ва комментарийга ўз фикрларингизни қолдиринглар. Кимда ким янги бўлса, агар мени мавзуим қизиқ бўлса, дўстлар, сизларга каналга обуна бўлиб, подписатсия тугмачасини босиб қўйинг. Мен жуда ҳам хурсанд бўламан. Сизларни поддержкангизлар шу бўлади мен учун, дўстлар. Do'stlar, birinchi zakazimni olib tushirdim, dam olib qo'ygandim, esinglarda bo'lsa. Oktyabrskiy nabrejniga berdi mana do'stlar. 18-19 minutda yetib keldik. Kilometr masofamiz 13 km. Kat bilan keldik Donetskdan, o'shadan. Oldik, endi zavyajni qilamiz. Hali dam olimiz bor. 42 minut ko'rsatyapti. Endi ko'ramiz, yana Oktyabrskiy nabrejnidan olib ketarmiz. Rusanovskiy Oktyabrskiy nabrejni Kaysent bilan berdi do'stlar, shu zakazimni 360 rublga 1.3 kaysent bilan over zakaz bergan. Hozir bu yerda ham mana kaysent ketyapti, mana ko'rayotgan bo'lsanglar do'stlar. Ko'ramiz, bu yerdan ham biron nima nasib qilar Xudo xohlasa. Bizni kuzatib boring do'stlar. Ko'ramiz, qiziq bo'ladi deb o'ylayman bugun Xudo xohlasa. Do'stlar, mana menda keyingi zakaz Rusanovskiydan chiqib ketdim, u yerda turmadim. Prospekt Barshenkovga kelurdim, yurib mashinada zakaz tashadim. Metro Dubenkadan Udarnikovga, ko'rayotgan bo'lsanglar 6 km 197 rubl. Zakazga yetib kelmasimdan yana zakaz berdi. 1-2 kaysent bilan ko'ramiz, endi qanaqaga bergan ekan. Hozir boramiz. Damoy bo'lsa kerak deb o'ylayman, Xudo xohlasa. Ko'ramiz. Do'stlar, damoga ham yetib keldik. Oxirgi zakazimiz o'shdi. Gijatskiy ulitsaga keldik. Udarnikovdan 12 km 22 daqiqada, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, 319 rubl
Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Заказ, Uber'ды заказ, Яндекс.Амаз, достлар. Шута заказ кылдык, домойга келгенче, шу азыр биз Кжатский улица, Кжатский дамыз, атрофумузда, академический метро да якын, и политехнический метро якын. Энди азыр битте чой ичамыз, обед кылабыз, кийин дарс ишимиз давам этабыз, кечкече Худо холоса. Силер көрсөтүп барыңар, достлар. Достлар, мына кийинки заказыбыз Проспект Инглисадан, Проспект Культура 1-ге келдик. Радио Драйвер торговый центр ге 159 рубль 5 километр. Заказ будет оплачен картой. Шу жерде өзүнөн заказ берди, азыр көрөбүз кана. Хамма заказлар бүгүн Яндекс бер, Uber'ды заказлар бүлөр. Ана биринчи заказыбыз Uber'дики болду. Апрельская улица ге барар экенбиз. Апрельская улица көрөбүз канча километр масафа экен. 13 километр, 24 минутта барар экенбиз. Короче, кайда бу? Пискаровский тарафта экен. Пискаровский проспект шахы барабыз. Көрөбүз нече болот. Достлар, проспект культурадан келдик. Пискаровкага 25 минутта 310 рубльга келдик. Заказ Яндекс берди, бу заказ. Биринчи энди Яндекс заказ. Достлар. Қараңғы ям түшепті, может, достлар, видеороликте дальше, может, давам етмәсігі мүмкін, тоғыр үшін асы, шынды яқында, может, көрістарман, неш бүршілі ғанымды, просто қараңғы түшкенге яқшы омейді, харакет қыламын, алыш кет, бақолыс көрамыз, кәйфсент башланды бізді, шахарда, вейс шахар яшына бәлді, достлар, көрінеткен босы. Шахар кайфсент көрамыз энди Худо холоса. Достлар, мен сіздерге айтқанымдай сағат 12-де көрсетемін дегендім, неше болды? Бізде қазір 12 болды. 12-де бастадық ішімізді. Қазір балансымызда 3243 рубль болған, достлар. Bu 12'den 12 geçen ama biz daha 4'teyken 12 buldu soğat. Kuretken bu seyle 3200 isegen kim plus 350 rubl bir klienti abaratını avarıp koydum. Biz yandık sinemadan 350'ye karacı 3.5000 3600 böyle yaptı da hop. 3600 salken 7 rubl ekan 3600 arada çeviyem düştü 50 rubl beznal. Endi ko'ramiz ko'pchiliklar qiziq. Qayerdan nechta zakaz qilganimni ko'rsataman hozir sizlarga. Hozir birinchi zakazimiz bilasizlar nimadan olganman? Budapeshtski. Budapeshtskidan Oktyabrskiy nabrejniyga borganman. Oktyabrskiy nabrejniy 361 rubl. 361 rublga do'stlar, mana zakaz ko'rayotgan bo'lsanglar. U yerdan keyin 197 rublga Dubenka metrodan Udarnikovga bordim. 197 rubl Udarnikovdan Kjatskiyga bordim, akademiyskiyga. Undan keyin Tareza, shu aylanib, 17-ta zakaz qilganman. Shu bugun hozir 12-gacha i balansimiz, короче, 3600 ishlaganmiz-da, do'stlar. Endi ko'ramiz, 12-dan keyin ham biror soat ishlab ko'ramiz, 1-2-gacha. Qani nech pul bo'ladi? Ko'ramiz, chota bugun Jumaga o'xshamayapti, hay xudoga shukr, nasibaga yarasha. Но bugun Petrogradskiy rayonda probkada juda ko'p qolib ketdim. O'sha yerda 1-2 soatlik vaqtim o'tib ketdi. Na zakaz beradi, zakaz beradi. Borganingcha atmen bo'lib ketadi probkada. Shunaqa bo'lib ancha vaqtim yo'qotdim. Endi ko'ramiz, Xudo xolasa. Hatto yana bir minsim ishlasak, Xudo xolasa 4.5 minglar bo'ladi.
nasib bo'lsa. Yana bir soat ishlasak, olib ko'ramiz keyin. Daxotni hisoblab aytaman sizlarga. Do'stlar, ishimiz nihoyatiga yetkazamiz. Короче, zakaz simiz narxi, короче, Muriniga keldim do'stlar, 658 rublga. Mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, sentrdan zakazlash qilamiz. Заказ карта. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен картой. Курамус. Хорошо, 658 рубльге келдик. Оз комиссиясини оласин, аз дўстлар. Курстан ва шу билан ишимиз ниҳоясига етказамиз. Бизда груба оз 158 олса ҳам 500 қолганда ҳам boyagi 3600 dedik, uni ham 3500 desak ham 4000 rubl ishlagan bo'lamiz do'stlar, 4000 rubl. Bizda sotirib borsa 1 bo'ldi. 1 kechasi. 1 bo'lgan bo'lsa 12 soat 13 soatda 4000 rubl ishladik do'stlar. 4000 rubldan shunda ras xotimizga chiqarib tashlaymiz 1300 mashina arendasiga i 600 rubllik benzin yoqqanman. Kilometrimiz benzin nech kilometr yurganimiz hozir aytaman. Xo'sh 214 kilometr yurganmiz. 214 600 so'mlik benzin yoqqanman, 600-700lik benzin do'stlar. O'shanda 1300 ga 700 hisoblasak ham 2000 bo'ladi. 2000 rubl rasxodimiz bo'lyapti. Yibishganimiz mayda chudalar bilan 300 so'm chiqartirsiz, 500 so'm chiqarsiz ham 2500 rasxodingizga 1500 foyda bor. Do'stlar, Allohga shukr, yomon emas. Endi har kun ham Xorazqand bo'lavermaydi, bir kun Novotjoy, bir kun Xorazqand, ana shunday Allohga shukr, berganiga behisob shukr deb ishlaymiz. Yomon emas do'stlar, ishimiz tugatamiz, уже soat 1 bo'ldi. Do'stlar, sizlar bilan Anvar Suroylov va sizlarni bag'oyatda yana bir bor ko'rib turganimdan juda ham xursandman. O'z kanalimda hammalarga omad tilayman, sog'lik, salomatlik va keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Sog' salomat bo'linglar.